Oh. Alo, Shahyora, qandaysiz, yaxshimisiz? Ha, yaxshimisiz? O'zimni qo'yarga joy topolmayapman, bilasizmi? Hozir sizdan Tashqarida o'tiribman, qo'rqib ketyapman uyga kirishga даже. Hozir sizdan eshitganimdan keyin men ham qo'rqib qolib, yuragim qaltirab ketdi. O'shaning uchun menga tashlangda, o'zingizdan удалить qilib tashlang deyapman-da. Men o'zimdan удалить qildim bu narsani. Opa, Telefonimda turganidan yuragim yorilyapti даже. Hozir telefoningizda bormi? Qarang. Men bir ayolga, bolalari bor, ikkita bolasi bor bir ayolga va'da berdim. Men hech kimga bu narsani ko'rsatmayman, tashlang deb va'da berdim. Men o'sha va'da berib, o'sha narsani ko'rdim men. Nimani ko'rdingiz shunda? Xonaga kirib kelayotganda ichkarida Nozimani ustida голосim yozmayapsizmi, ishqim? Yo'q, ha, menda uni yozmayman men. Men o'zim gaplashyapman-ku. Просто menga tashlangda, siz o'chirib tashlang o'zingizdan. Bu narsalarni keyin aniq bo'lganda chiqaramiz deyatdim-da. Alo. Kimdirga tashlash iloji yo'qmi shuni shu ayolginaga aytsam? Посольство bilan gaplashganmi onasi, посольство bilan? Hozir telefonda gaplasha olmayapman ammam bilan, necha kundan beri faqat Telegramda yozishyapmiz-da. Редко-редко gaplashyapmiz. Hozir o'shanga siz agar tashlab beraman desangiz, men telefon qilib aniq so'rayman, посольство bilan gaplashganmisiz, bilasizmi Nozimani o'lgan deb so'rab beraman deyapman-da, aniq tashlab beraman desangiz. Lekin ish ochilgan, Koreyadan ham, O'zbekistondan ham advokat olingan. Hozir bularni orqasidan juda katta odam tushgan. Mana hamma narsani bilamiz. Lekin hammasini tozalab yuborgan-ku ular. Yo'q hech nima. Boradi opasi 3-4 kundan keyin, xudo Faqat xohlasa. faqat arzimagan gaplar qolgan-ku. Arzimagan gaplar hammasini o'chirib yuborgan-ku, hech nima qolmagan. Balki o'chirmagandir, bordir biror joyda. Sherzod bilan Siroj bor faqat, boshqa hech nima yo'q. U nima deydi, Sherzodni tanishimikan ular? Havas qilgan. Nima uchun qilgan ekan shunda? Bilmayman. Ay, men ham qo'rqib ketyapman bor-ku. Hamma yog'i urilgan dabdala ekanmi? Ko'rdingizmi? Yo'q, qizni ko'rmadim, faqat avazni ko'rdim. U yerda oyog'i bilan cho'zilib yotgan o'sha edi. Yechintirib yotuvdi. O'li bo'lgan u. Yechintirib yotuvdi? Ha, o'li bo'lgan.